ijtimoiy tarmoqlarda svetoforning qizil chirog'iga rioya qilmagan haydovchi sabab yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi aks etgan video tarqaldi. Video yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilganda, 2022 yil 11 noyabr kuni soat 20:30 larda Farg'ona shahar Mustaqillik va Farobiy ko'chalari kesishgan chorrahada svetoforning qizil chirog'ida harakatlangan haydovchi boshqaruvidagi Gentra rusumli hamda svetoforning yashil chirog'ida harakatlangan haydovchi boshqaruvidagi Matiz rusumli avtomobillar ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lganligi, Gentra avtomobil haydovchisi to'xtamasdan hodisa joyidan yashiringanligi aniqlandi. Mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida tan jarohati olgan fuqarolar yo'q. Surishtiruv davomida qoidabuzar haydovchi Marg'ilon shahrida yashashligi va uning boshqaruvida bo'lgan avtomobil ustaxona da saqlanayotganligi aniqlanib, vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi va tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 137-moddasi 1-qismiga ko'ra, yo'l transport hodisasi qatnashchilarining belgilangan qoidalarni buzgan holda hodisa yuz bergan joydan ketib qolishi bazaviy hisoblash miqdorining 15 barobari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Shuningdek, ushbu moddaning 2-qismiga ko'ra, yo'l transport hodisasi qatnashchilari belgilangan qoidalarni buzgan holda hodisa yuz bergan joydan ketib qolishi, agar ushbu yo'l transport hodisasi jabrlanuvchiga yengil tan jarohati yoki ancha miqdorda moddiy zarar yetkazilishiga olib kelgan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobari miqdorida jarima solishga yoki transport vositalarini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum etishga yoxud 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.